Eski xatiko, obrazi xaska, Союз мультфильм, "Зимняя сказка". Telefon yo'q, bor шашка da пешка, 64 megabaytli fleshka. Unutildi Mickey Mouse, yo'q Super Mario. Yo'q toki bor ekanmiz, unutilgani yo'q. Axir yodlab olgandek o'sha eski saytlarni qaytarib beringlarchi manga o'sha paytlarni. 62 33 32 50 тупой androidlarga navbatni berdik. Coca-Cola yoki Pepsilar ta'mi, 25 so'mlik gaz vadalaqani. Домашний telefon, standart гудок, Amidamaro. Shaman Kingu yo'q, bu paytda yo'q edi hech qanaqa Messi. Tushunganlar tushunadi oldina Messi. Muzika defitsit, moda Candy Shop, har kuni bir mahal o'ynash Dendi Shark. Farqi yo'q, hattoki darslardan qolibmi, eskilar tanishadi gilam Furushorovni. Nostalgiya, ancha ulg'ayibmiz, qara. Nega oldingilar hozirgilardan sara? Wi-Fi emas, u paytda ikki port bo'lgan, virus odamda emas, kompyuterda bo'lgan. Vaqt mashinasi mani 60 ga olib ketmayli. Bu zamonda eski odamman, mayli. Bir yo'lli biletga roziman, mayli. Kelajakka xat yozaman hali. Instagram va YouTube'ga hamda bye bye vaqt o'tkazib.